Assalomu alaykum, hurmatli suhbatdosh. Men Zebin Shahmedovaman, psixoterapevt, psixologman. 26 ta kitob muallifiman. Xususan bu kitoblarni ichida farzand tarbiyasiga alohida kitoblarim mo'ljallangan. O'zingga ishon degan o'smir bola uchun kundalik, kichkina boladagi katta qo'rquvlar, ertak terapiya, tarbiyasi tarbiya degan kitoblarim shular jumlasidandir va mana shu hozirgi vaziyatdan foydalanib ota-onalarga o'smirlar uchun bir qanaqadir bir foydali imkoniyat berish maqsadida o'smirlarga yordam berish, o'smirlik yoshidan o'tishdagi qiyinchiliklarni yengib o'tishda ularga to'g'ri yo'l ko'rsata olish degan bir saboqlar seriyasini boshlamoqchiman va buni natijasida o'sha mani bilimlarimni eshitib, ko'rib bo'lganingizdan keyin nasib yana biz o'z faoliyatimizga qaytib psixologik xizmatni xalqga berishda davom etar ekanmiz. O'smirlarni o'ziga kurslar qilib, o'sha bolalarni o'smirlik yoshidan o'tishdagi qiyinchiliklarni yengishga, kasb tanlashga, o'zini irodasini, o'zini mustaqil fikrini, o'zini hayotdagi o'rnini tanlashda ularga ilm beradigan bir kurs ham paydo qilmoqchiman. Keling, bugun sizlarga birinchi saboqda o'smir yoshi nima, bunda qanaqa o'zgarishlar bo'ladi va ota-onalar nima qilish kerak degan mazmundagi saboqlarni boshidan boshlasak. Umuman olganda, bola o'zgarishni boshlaydi kichkina pubertant yoshiga kirishdan boshlab. Pubertant yoshi 13 yoshdan 15 yoshgacha deyiladi. Pubertant yoshida o'sha yoshlikdagi, bolalikdagi, yoshlikda emas, bolalikdagi retseptorlar o'rniga kattalik retseptorlari paydo bo'lishni boshlashi, ya'ni bola organizmidagi gormonlarni qavatiga yana o'sha o'rniga kattalik gormonlari, testosteron va qizlarda ayollik gormonlari paydo bo'lish bilan o'sha o'smirlikka kirib boriladi. Endi mana shu kichik o'smirlik yoshi 13-15 yosh pubertant yosh deyiladi va katta o'smirlik yosh juvenil yosh deyiladi. Bu 16-19 yoshni o'z ichiga oladi. Endi agar 12 yosh, 11 yoshdan o'zgarishlar bo'lsa, bu to'g'rimi, yaxshimi, noto'g'rimi degan savollar ham kelib chiqadi. Bu savollarga alohida keyinchalik javob beramiz. O'smirlik yoshi bu shunaqa yoshki, shu yoshdan o'tishiga, qanaqa o'tishiga qarab uni xarakteri shakllanadi. Uni qaror qabul qilishi, uning atrofidagi insonlarni yig'ilishi mana shu yoshga juda ham bog'liq. Oldiga qo'ygan maqsadlariga intilish, qiyinchiliklardan o'tish, endi bolamasman deyishni zimmasiga olish bu juda ham katta psixologik krizis. Ya'ni men endi bolalik bolamasman degan o'y fikrni o'z zimmasiga olib, haqiqatan men endi bolamasman, men kattalar qatoriga kiryapman deb o'zini bo'yi uzunligini, ovozi o'zgarganligini, kiyimlari shu kattalar qatori bo'lib qolganligini tan olishni o'zi bir krizis. Va bu joyda shu o'smirda tana o'zgarishlari, ya'ni birdaniga ko'p o'sish, birdaniga uni hayotidagi kattalikka qadam qo'yishni tan olish bu o'smirni ham gormonal holatini ham yangi hissiyotlarini paydo. Keling, men qabulimga kelgan insonlarni, o'z farzandlari, o'smirlar haqida aytgan gaplarini sizlarga aytib bersam. Zebin sopa deyishadi. Juda ham qiynalib ketdim. Bolam qaysar, menga gap qaytaradi, jahli chiqadi, aytganini qildiraman deydi, nima qo'rqitadi, ba'zan uydan chiqib ketadi degan holatlarni eshitdim. Qizlar bo'lsa, Zebin sopa aytganga ko'nmayapti, mani kremlarimni yashirib ishlatmoqda, o'rtoqlari bilan men bilmay qolibman, narsalar sotib olibdi, sinfdoshlariga, o'g'il bolalarga
tabriklayapti, bizni bu ota-ona sifatida qo'rqityapti, qiynayapti, yoki biz olib bergan kiyimlarni kiygisi kelmaydi, o'zi kiyim tanlaydi va o'sha bizdan ayb topishni boshladi. Yana undan tashqari ba'zi holatlarda farzandim bizga sizlar mana shu joyda noto'g'ri ish qilyapsizlar degan gaplarni gapirganda qotib qoldi. Nega bu bunaqa gaplarni gapirdi? Xo'p demayapti, o'zini bilgandan qolmayapti degan gaplarni ham gapirishadi va bu ota-onalar o'z farzandini o'smirlikka tayyorligiga ota-ona tayyor emas bo'lib qolyapti. Shuning uchun farzandingizni o'smirlikka tayyorligingiz avvalo siz ham tayyor bo'lishingiz kerak ekan. Ya'ni o'sha holat kelgandan keyin endi nima qilay deb o'tirish emas, o'sha holat kelganda nimalar qilishingiz kerakligini siz psixologik bilimlar olib tayyor turganingiz to'g'riroqdir. Endi o'smir o'z yoshida nima qiladi? O'smir o'z yoshida o'z tanasini qabul qilish boshlaydi. Boshqacha tanani, kattalarga o'xshab qolgan tanani boshqarishni boshlaydi. U boshqara olmaydi albatta. Sababi uni tanasiga juda katta dozada, juda katta gormonlar, erkaklik gormoni, testosteron, ayollik gormoni kirib kelganida u dunyoga "men ayolman, men erkakman" degan qarashlarni qilish kerak. Unga bog'liq emas. U gormonga bog'liq. Gormon keldimi, o'zini yaxshi ko'rsat deydi. Yigitmisan deydi, yaxshi ko'rsat o'zingni. Qiz bolamisan, yaxshi ko'rsat deydi. Juda katta gormon kirib kelganda u o'zini o'ziga aro berishdi, sochini boshqacha qilishdi, boshqacha kiyim kiyishdi, boshqacha munosabat qilishdi xohlab qoladi. Bu gormonning ishi. Ammo ota-onalar bu farzanddagi mana shu holatni gormon boshqarayotganligini, uniki birlamchi va ikkilamchi jinsiy a'zolari o'sayotganligini hisobga olishmaydi. Bu yaxshimi yomonmi? Albatta yaxshi. Chunki bachadon o'sayapti. Yigitlarda ikkilamchi, birlamchi jinsiy a'zolari tug'ishga, tug'dirishga mas'ul bo'lgan a'zolar o'sayapti bu yerda. Bu yerda bitta qilingan noto'g'ri xato ularni organizmidagi gormonal o'zgarishlarga olib kelishi mumkin. Meni qabulimga juda ko'p bunaqa voqealar, bunaqa holatlar kelganki, biz ota-ona sifatida umuman ruxsat bermadik. Umuman faqat yerga qarab bu gunoh, bu jinoyat deb katta qilganmiz. Juda ham bir yaxshi qiz o'stirganmiz deyishadi. Ammo o'sha uzuk ko'rsatadiki, unda o'sha matka, bachadon, deski matka bo'lib katta bo'lgan, ya'ni o'smay qolgan. Ya'ni bu miyasidagi o'sha bu narsa gunoh deyish shu holatga, ya'ni bachadonni o'smay qolishiga olib kelgan. Nima qilish kerak? Hamma narsani ruxsat berish kerakmi? Yo'q, albatta ruxsat berish kerak emas. Ammo siz tushunishingiz kerak. U o'ziga o'sha aro berishni xohlab qolganida, o'zini ko'z-ko'z qilishni xohlab qolganida oriyatni o'rgatish kerak. O'zini xavfdan asrashni o'rgatish kerak. Ammo bu gunoh, bu jinoyat deyish emas. Har yoshni o'z vazifalari borligini va o'smirlik yoshidagi vazifa mana shu o'z tanasini, kelajagini himoya qilishdan boshlanishini, bu hali tayyor emasligini, oilaga va hokazo narsalarga tayyor emasligini o'rgatishni boshlash kerak. Qo'rqitishdan emas, tushuntirishdan. Kerak bo'lsa o'sha inson organizmini rasmini chizib, qanaqa o'zgarishlar ketayotganligini bola bilan birgalikda ko'rib chiqishdan boshlash kerak. Bola o'ziga nisbatan yaxshi yoki yomon fikr paydo qiladi o'smir. Albatta biz ota-ona sifatida yaxshi fikr paydo qilishiga intilishimiz kerak. Ya'ni men yomonman, chiroyli emasman, peshanam katta, sochimni kesishim kerak, peshanamni yopishim kerak,
qo'lim katta, besonaqay degan yoki yuzimda ugri bor degan holatlar ham paydo bo'ladi. Endi undan keyingi o'smirda qiladigan ishi o'z xususiyatlaridan, o'zini qo'ldan keladigan xususiyatlaridan, ya'ni o'qishdagi o'z xususiyati eplay olganligi, qaysi darslarni yaxshi ko'rishi, nimalar qo'ldan kelishini u dunyoga taqdim qilishni boshlaydi. Men yaxshi o'qiyman, men matematikman, meni qo'limdan nima biron ish qilish keladi degan narsani paydo qiladi va o'ziga hurmat paydo. Bu o'smirlik yoshida bo'ladigan paydo bo'ladigan sifatlar. Undan tashqarisi bolalikdagi holatlardan kechadi. Ya'ni bola nima qiladi? Faqat ruxsat so'raydi. Faqat o'sha so'rab, tushunib, tushuntirilishga xop deb qiladi. Endi o'smir nima qilish? Endi o'zini qarorini chiqarish kerak. Qayerdadir so'ramasdan qilish kerak. O'zi qilib ko'rish kerak. Mana shu joyda ota-ona bolaligiga qaytasan, faqat mendan so'raysan deydi. Bola esa yo'q, o'zim ham o'zim bilganidan qolmasdan bir narsa qilib ko'rishim kerak. Nima qilish kerak? Ota-ona o'z o'smir farzandiga qo'lidan keladigan xavfsiz imkoniyatni berish kerak. Shu joyda ko'p yig'lar paydo bo'ladi. Qizlar yig'laydi, yigit, o'g'il bolalar ham yig'lashni boshlaydi. Ya'ni o'smirlikka o'taman men bolalikda qolmayman degan yig'ib. Hayron qolishadi ota-onalar. O'z-o'zidan yig'lavoradigan bo'ldi bolam. Va o'rtoq tanlash. Hurmatli aziz suhbatdoshim, bugungi hurmatli aziz suhbatdoshim, bugungi sabog'imni men yakunlayman va keyingi darsgacha sizga saboq